O'zingiz vaqtli kelib qoldingiz-ku. Kelib kelib ota onam sani topadimi, ey? Bir tiyinga qimmat odamsan, xafa bo'lma, lekin ochiq oydin gapiraman. Ertalab turishim bilan завтрак imni qilmasang, uyga kelgan paytim ovqatimni tayyorlab qo'ymasang, bir ko'nglimga qaramaysan, o'zi qayerdan ham sanga uylandim man? Did, farosat, fahm farosat umuman yo'q, ko'rinish umuman yo'q. E, bundoq borku, erga ozgina yoqishga harakat qiladi, boshqa qiladi, ozgina eri aytganini qiladi, eriga yoqish uchun borku odamzod ozgina borku ko'ngliga qaraydi erini. San ham ersirab turgandek, o'lib turgandek borku, bittada sovchi jo'natsa hop hop deb rozi bo'lib qolganingni qaragan. A boshqasidan kelsa rozi bo'lsang bo'lmasmidi manikidan kelgandan ko'ra? A sal bundoq nozlanib mani yo'q qilib yubormaysanmi bittada? Hozir sen bilan yashamasdan yaxshi hayot kechirayotgan bo'lardim. Ota onamga ma'qul kelgandingiz. E, o'chir ovozingni. E, ota-onam, potonam qilmamanga. E, ota-onam aytishdi, ota-onam aytishdi. Yo'q degan payting hozir to'yimiz bo'lmagan bo'lardi. Normalniy hayotda men ham yurgan bo'lardim. Asabim buzmasdim senga. Ahvolingni qaragin, e, bor, короче.